بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه ما بعد. طبعا bugün başlayayım inşallah. Bu sırada bu yani silsilede تقريبا 20 kitap. Her kitapka bir halqa inşallah المقلب. وإن أساسيات وإن كتا olarak içigen nesneleri istifadeleri atibotamiz muhtasaran taban. Çünkü bu kitaplarda hakkını biliş ne meni hacmim ne meni imkanım ve bu şahsiyetleri alga men kazanman yani. Valla şey. Lakin koşuş kılaman ki şu yani bir himmetlerde turğuzuş için okuş için nima tashviq berish uchun va mana shu o'zimizni hikoyamizni mana shu o'zimizni yashaganlarimizni dadalarimizni bobolarimizni nima qilib ya'ni tashviq qilib qayd qilib oldimizda turgani katta vojib inshaalloh ya'ni meni fikrimga. Taban bir shaxsiyat shunday ya'ni shaxsiyatlarga shunday katta oilalarga va shunday ya'ni qancha gapirsam qancha nima qilsam haqqini berolmaganimiz kishilarga bittasi Sayyid Mubashshir Kosani va ibnuhu al-bar Mahmud Sayyid Mubashshir Kosani. Taban ular ko'p xizmat qilgan hamshiralarga va qayd qilib kitob Tarix Turkiston qilib ya'ni va aytamanki kitob ki yozishgan bular bizga kanz. Bu bizga bas kanz emas, muarrixlarga ham kanz. Tamommi? Nima uchun kanz? Nima uchun ya'ni biz shunday havoga kanz demaymiz, tamommi? Lesh? Tamam, sababi nima aytayin sizga? Birinchisi al-mustaqiyya. Bu kishi mana shuni yashagan, ko'zim bilan ko'rgan va mana shuni ahdosini, tamommi? O'zi shahid ayn bo'lib bizga naql qilgan. Ya'ni bu katta miza. Shuning uchun bu bir kanzdir ya'ni hamma muarrixlarga, bu o'zimizga ham. O'zimizni ichimizdan, o'zimizni ya'ni atrofimizdan shuni ru'yal ayn qilib bizga naql qilgan bu kishi. Ikkinchisi al-lug'a. Lug'atga yozganlar bu kishi mufradoti asli o'zbaki. Tamommi? Chag'atoy tilda sof en chiroyli masalan shu bugungacha masalan ba'zi O'zbekistonga o'tirgan odamlar ham aytishadiki, sizlar o'zbekchalaring shirin, sof, ruscha kirmagan, g'arbiy nimalar kirmagan ichiga. Shuning uchun buni kitobga qayd qilib chiqarishi bu shaxsiyatning katta xizmat lug'atimizga. Buni ilal abad hifz qilyapti mana shu chiroyli shirin lug'atni. Shuning uchun biz hammamiz mamnunmiz bu kishiga va hammamiz duo qilaylik haqqigaki shu katta xizmatni qildi bizga. Undan tashqari ya'ni bir islomiy diniy manzurdan yozadi bu kishi. Biza dinimizki shu din uchun shuncha qiynaldik, shuncha ya'ni bobolarimiz, dadalarimiz qurbon bo'ldi, hijrat qilishdi, shu din uchundir, tamommi? Shuni vujud nazarini bizga naql qilyaptilar bu kishi. Shuning uchun la yuqaddar bi thaman bu kishining manzurlari va ko'rishlari, bizning thaqofamiz, bizning dinimiz ya'ni ajoyib bir qiymati bor ya'ni. Buni bilishimiz kerak. Va men aytardimki aqlimga nima uchun mana shu kitob har hamshar uyiga yo'q. Chunki har bir shaboblarimizdan o'qigan emas ya'ni. Mana shu masalan to'ylarga, nimalarga masalan hadiya berilishga mafhum mana shu kitobni nusxalariga tavsiya qilish kerak. Meni fikrimga, meni ra'yimga. Hammaning uyiga bo'lish kerak, o'qishimiz kerak. Chunki biz qilgan, bizga anlatgan, tamommi? Mana shu kitoblardan, tamommi? Shuning uchun bu kitob ko'p muhim va o'g'illari Mahmud Toshkentdagi yozgan nimalari u ham ko'p qiymatli bizga. Aytganimday mana shu kitobning ahamiyati va ruhi ya'ni mavzuning ichiga yashayib qiyinliklarni ko'rib sajda qilib ketganlar bizga. Mashamotimizga tashlab ketganlar. Buni biz amonatni davom qildirishimiz kerak. Taban buni gapiramizsak bitta ikkita 100 ta video ham yetmaydi. Faqat taqdima, faqat nima qilgan dedim. Undan keyin boshqa kitoblarga kiramiz inshaalloh. Bitta inshaalloh
sizlarga naql qilaman. Bilan nalqakum fil video القادم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.